Begam trendda asal olyapti. Ikki qo'qonliqqa kelgan Mahsum otaga. Ilhom akam xizmatda. Arisi yo'q deb o'ylayman, ishga chiqib ketgan arada. Dalada o paxtachi ishga olgan. Asali bor zato. Shopir deng, shopir bordi keldi qilyapti. Mana. 100 ta yashil asalarimiz bor. Hozir 30 tasi asal olamiz xolos. Qolgani trendda. Asali yo'q ekan, qolmadi. Nima deydi? Asali bor deydi. Endi paxta terilyapti. Kelaveringlar, asal yeymiz bugun. Mana Oybek akam ko'p ketdi. Yildan keyin manga o'rgatarmikan, a? Necha fasl, necha yil oshib, bolaligim seni sog'indim. Necha fasl Yaxshi, ari. Yangi enada bu. Olamiz.